Yurtdoshlarimizga tongi kayfiyat yor bo'lishini tilab qolamiz. Farg'ona telekanalida unda siz Assalom Farg'ona tongi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Va biz ko'rsatuvlarimiz davomida xalqimiz ardog'idagi suyukli aktyor va aktrisalar bilan bo'lib o'tgan suhbat jarayonlarini e'tiboringiz markaziga havola etishda davom etamiz va galdagi suhbatdoshimiz ham sizga juda ham yaxshi tanish. Filmlardagi, teatrdagi rollar orqali xalqimizga juda ham yaxshi tanish bo'lgan aktyor E'tirof mukofotining sovrindori bo'lgan Tolibeka Mo'minov bilan yaqin daqiqalar davomida mazmunli suhbat jarayonlarini amalga oshiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tolibeka, xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Tongingiz xayrli bo'lsin. O'zingizga ham, barcha ijodkorlarimizga ham. Aktyorlar tongni qanday qarshi oladi? Endi aktyorlar o'zi kech uyquga sho'ng'iydigan kasb egalari bo'lishadi. Shunga qaramasdan albatta vaqtli turishga harakat qilamiz. Azgina bo'lsa ham jismoniy tarbiya chunki qon aylanishi kerak. Ertalab masalan meni oilamda farzandlarimiz, oila ahlimiz o'qish ishiga oborib, uyog'i keyin o'zimiz ishimizni asosan davom ettiramiz. Shundan boshlanadi ertalabki tongimiz. Shunday iborat. Yana bir bor Farg'onaga xush kelibsiz. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Farg'ona nimasi ko'proq yoqadi sizga? Farg'onamizga mana keladigan bo'lsak, joy inson bilan belgilanadi-da. Inson joy bilan emas. O'sha uchun har safar kelganimizda bir qalbi keng, mehridaryo, mehnatkash, mirishkor, o'zini mehnati bilan bir muomlasi bilan nafaqat Farg'onamizni, butun respublikamizda o'z o'rniga ega ajoyib bir viloyat tushuniladi va albatta bu viloyatda qadrdonlar, do'stlar, yaxshi insonlar juda ko'pligidan biz ham quvonamiz. Rahmat sizga. Aktyorlarda shunday bir xususiyat borki, qaysidir obrazni, qaysidir personajni maromiga yetkazib yaratadi va muxlislarni tasavvurida, dunyoqarashda ana shu obrazni ramziga aylanib qoladi. Misol uchun boshqa muxlislarni bilmadim, men uchun siz bir sodda dil, juda ham sodda dil, ko'ngil pok bir inson sifatida ko'pincha mana shunday rollarni o'ynaganingiz uchun mana shunday qiyofada men uchun gavdalanib qolgansiz. San'at sizga nimalar berdi? Orta qolgan yillar, ijod yillaringizni birozgina yodga olsak. Endi ko'pchilik biladi, men oilada shu ota kasb tanlaganman. O'zbekiston xalq artisti davlat mukofotlarining sovrindori Yasha Mo'minov katta to'ng'ich farzandlarman va otamdan duo olib, sizni yo'lingizdan bormoqchiman deganda duo berib, avvalambor o'ylab ko'rgin bu mashaqqatli kasb o'g'lim deganlar. Lekin o'sha yoshlikdagi bo'lgan intilish, biz o'qituvchilarimizni nazari sizda iste'dod bor, otangiz yo'lidan boring degan daldalari menga kuch-quvvat berib, shu yo'lni tanlab, dastavval Toshkent teatr va rassomlik san'ati instituti 2 yil o'qib, keyin Moskvada kinematografiya institutini bitirib 4 yil, mana 25 yildan oshdi, 26 yil bo'ldi. O'zbek milliy akademik drama teatrida ijod qilib kelaman. Endi albatta ijod juda ham serqirra. Men endi mamnunman o'zimni taqdirimdan, o'zimni kasbimdan. Endi boshda albatta osonlikcha bo'lmasa ekan, buni keyin tushunasiz. Ijod, haqiqiy ijod, teatr changini yutish, teatrda bitta ikkita rol o'ynab ko'rinish, ko'rina olish, ustozlarni avvalambor jamoani, keyin tomoshabinlarni nazariga tushish, uning uchun ko'p mehnat qilish kerak bo'lar ekan bu sohada. Bir emas, ikkinchisi, ikkinchisi emas, uchinchisi sekin asta seni charxlab, charxlab o'sha zinapoyalarga olib chiqar ekan va o'sha siz aytayotgandek o'sha obrazlar namoyon bo'ladi dedingiz-ku, har bir tomoshabinda har xil bu. Kimdir bir jiddiy, odobli, boshqa deb rollarimizni nazarda tutsa, kimdir bir sodda dil, kimdir bir komediyaga ko'proq moyilroq aktyorligimizni o'sha aytib o'tadi. Bu quvonarli albatta, chunki ijodkor bitta janr bilan cheklanish kerak emas deb o'ylayman. Sababiki bir tomonlama bo'lishi kerak emas. Dramani o'ynadimi, tragediyani ham o'yna olish kerak, komediyani ham o'yna olish kerak, fars
janrlarda ham o'zini ko'rsata olish kerak. Bu avvalambor ustoz ko'rishda bog'liq, ustozga bog'liq, olgan bilimiga, ilmiga o'sha bog'liq deb bilaman. Xudoga shukr, men yaxshi ustozlarning qo'lida o'qidim. Tolib Mo'minov hayotda qanday inson? 7 o'lcha bir kesa degan, iloji bo'lsa o'sha birovni dilini ozor bermaydigan, chunki dil ozorlikdan qo'rq deganda. Kaba insonni qalbida degan. Shu uchun to'g'ri yuradigan, iloji boricha o'sha oilasini, ota-onasini shaniga dog' tushirmaslikka, ularga rahmat keltirishga va shu rahmatni farzandlardan kutishga harakat qiladigan bir inson sifatida deb o'ylayman o'zimni. Aktyor bo'lishni yutuq taraflari ko'p. Xalq taniydi, el taniydi. Ko'plab taniqli filmlarda rol ijro etasiz va eng asosiysi sevimli mashg'ulot bilan band bo'lish. Aktyor bo'lishni, taniqli mashhur inson bo'lishni zahmatli, qiyin taraflari ham bormi? Ko'pchilik keladi, "Men ham aktyor bo'laman, meni ham o'rgating, shogirdlikka oling" yo. Ko'ramanda oson soha emas, jonim deyman. Undan ko'ra oz 4-5 yil o'qiysan, 4-5 yil ro'yobga chiqasan, 10 yil vaqt o'tadi. Undan ko'ra hunar olsang, ota-onangga 1 so'm, 2 so'm olib borsang, u durustroq bo'ladi. Bu sohada bizning sohamizda ham 30-40 kishi bitirganmiz. Siz 3-ta, 4-ta, 5-tasini bilishingiz mumkin. Qolganlar qani deysiz? Chunki mashaqqatli bo'lgani uchun, o'zini bu sohada ko'rmagani uchun, garchi o'qigan bo'lsa ham boshqa sohaga sho'ng'ib ketgandan keyin ham endi tortib qoladi. Men o'ylaymanki, endi bu o'ziga yarasha bir qiyinchiligi, mashaqqati bor, o'sha maktabini olib olish kerak. Maktabini yaxshi olsangiz, ikkilanmaysiz. Va o'sha yaratayotgan endi obraz deb endi katta gapirilmaydi-yu, o'sha biron bir qiyofani yaratmoqchi bo'lsangiz, harakat qilsangiz, o'sha ustozlarni ta'limi, ikkita ta'lim bor-da bu, dunyo bu ta'limdan o'rganadi. Stanislavskiy va Mikhail Chexov maktabi, aktyorlikda. Nafaqat Rossiyada, O'zbekistonda, butun dunyo. Endi u yerda yana boshqalar bor, Nemirovichdan, Danchenko, Meyerhold, o'sha aktyor kim o'zi, nima o'zi, qanaqa shakllanadi, qanaqa qilib o'sha hayotiy narsani sahnaga olib chiqadi degan savollaringizga shu ustozlar chiroyli javob berib qo'yishgan. Men xursandman. Boshida balkim ba'zida o'xshaydi, ba'zida ijroyingiz o'xshamaydi, lekin harakat qilaversangiz, mehnat qilaversangiz, to'g'ri yo'ldan boraversangiz, o'sha tajriba yig'ilib, o'sha xalqni nazariga tushadigan spektakl yo filmlarga zinapoya bo'lib zo'r o'ynabdi-ya. Yo o'ziga xuddi yozilgandek, o'zini shunda boshqa odam o'yna olmaydigandek deyishi ham bu yillar davomidagi o'sha aktyorlik qopi deydi. Qopga tashab-tashab to'ldirib o'sha qopdan keyin ishlatganingizda shunaqa bir chiroyli narsa bo'lishi mumkin. Mashaqqatli taraflar haqida gaplashdik. Mana siz aktyorlikni zahmatli yo'llar haqida gapirdingiz. Endi ijobiy tarafiga o'tamiz. Aktyorni baxti nimada, Tolib aka? Elni nazarida, elni mehrida qilgan ishini ta'rif etsa, demak, bu sohada bekor yurmagan ekanman. Bu sohada dilettant emas ekanman degan bir g'urur, bir faxr, bir hayotingda qo'ygan qadaming to'g'ri ekanligiga yana bir kere ishonch hosil qilasan. Baxti el yurtti hurmati, e'tibori, mehri bundan katta bir baxt bo'lmasa kerak. Ba'zi bir o'rtoqlarimiz, do'stlarimiz aytadi, biz sizdan boymiz deydi. Lekin siz deydi, bir davraga kirsangiz, bir pastda qolib ketamiz, sizlar tepaga olib chiqishadi deydi. Ha, bu baxt emasmi bu? Bu mehr-ku. Mayli, moddiy boyligi 100 barobar ko'p bo'lishi mumkin, lekin xalqi mehri bu kasbga nisbatan, bu insonga nisbatan, bu yo'nalishga nisbatan boshqacha. Demak, o'sha niyatga bog'liq. Niyat qilib, to'g'ri harakat qilib, mehnat qilsangiz, so'rasangiz, albatta sekin-astalik bilan o'sha narsaga erishasiz. Men ko'p yoshlarga ham aytamanda, mashaqqatidan qochmagin, niyat qilgin, niyatga qarab beraman degan yaratgan. O'sha uchun hozir qiyin bo'ladi. 5 yil, 10 yil, lekin 50 yoshda ham shunaqa bir tanilganlar bor-ku, 60 yoshda ham gurkirab, u yog'i ijodi davom ettirganlar bor-ku. Ungacha
qayerda bu aktyor deb qolasiz. To'g'ri. Shunday fikrlar bo'ladi. Ha, bo'ladi shu. Bizni ko'rsatuvimizga ko'plab aktyorlar, aktrisalar, xonandalar, bir musiqa arboblari tashrif buyurishadi va albatta o'zlarining yo'nalishlaridan kelib chiqib bir qandaydir ijrolar so'raymiz. Va albatta aktyordan biz qaysidir sevimli obrazni yana bir bor ijro etib berishni yoki qandaydir monologlar so'rangan bo'lardik. Bugun Tolib aka bizga Farg'ona telekanal muxlislariga nima havola etgan bo'lardingiz? Bir jonli ijro deymizmi? Jonli ijro. Navoiy bobomizni İzzat Sultan Uyg'un asarını qayta tiklandi yubileylar arafasida. O'shanda menga ham nasib etdi o'ynash. Endi ko'pchilik biladigan o'sha monologlardan birini aytishga harakat qilaman. Marhamat. Qo'ldan kelguncha. Tinglaymiz. Ko'pincha Gulini, Alisherni Guli sizni ramziy ma'noda qabul qilishadi, chunki haqiqatan ham Navoiy bobomiz endi uylanmagan bo'lsalar ham lekin sevgini shundoq ta'riflaganlar ki, u sevmagan bo'lmasliklari mumkin emas. Ular ham demak haqiqatan ham ishqni shunchalik bir chiroyli ko'rsatganlar ki, endi asarlarda bilasiz, men o'shandan bir nima qilib beramiz. Astrobotda Gulidan ayrilganlardan keyin o'sha eslaydigan monologlari bor-ku, hamma shu taniqli monolog. Kuy. G'azal. Oh, qaytadan tirnar yaramni. Tag'in eslatdi u mash'um haramni. Faqat bir iltimos ko'rkam chamanda ochib gul g'unchalar yetganda qanda jivonmar g'unchani ham eslay yod et. Unutma doimo ruhimni shod et. Unutmayman seni to kim tirikman. Seni jon o'rnida saqlar tirikdan. Hamon qalbimga sen ilhom solursen. Mening she'rim bilan mangu qolursen. Senga besh bebaho haykal qurur men. Gahi layli, gahi shirin bo'lib sen yasharsen doimo dostonlarimda, xazonsiz gul bo'lib bostonlarimda. Men ersam g'am bilan yig'lab ketar men. Sening ishqing bilan tanho o'tar men. Yana ko'z yoshimu ko'nglimni buzma. Va yosh daryosida behuda suzma. O daryo xavflidir. G'arq aylagay bot. O'chirmas dil o'tin ko'z yoshi hayhot. Hayhot. Biror osuda dam yo'q. Ko'ngil yig'laydi-yu ko'zlardan nam yo'q. Essiz. Taqdir ekan qaydin bilibmiz. Azizim. Dunyoga bir vaqt kelibmiz. Men ikki buyuk daryo bo'yidagi xalqimni yakqalam qildim. Tilimizni tahqir va haqorat botqog'idan she'riyat osmoniga ko'tardim. Men umrimga achinmayman. Ammo ezgulik yo'lida sarf qilgan mehnatlarimning zoyi ketganiga achinaman. Men yanglishibman. Men pista pochoqdan kema qilmoqchi bo'lib men. Men haqiqat deb o'ylagan narsa sarob bo'lib chiqdi. Men mamlakatda zulm olovlarini so'ndirib, adolat mash'alini yoqmoqchi bo'ldim. Ammo zulm mendan zo'rlik qildi. Dunyoda baxt va haqqoniyat tantana qilmog'i lozim. Odamlar orasida nizo yo'qolmog'i darkor. Ammo qachon? Bu savol hamon javobsiz qoldi. Shundan iborat edim, men ikkita monologni bitta qilib aytishga harakat qildim. Bu asar davomida
ikkita joyda ketadigan monolog edi. Men bitta qilib aytdim endi. Rahmat sizga. Ochiq aytganda men yakuniga yetganini ham sezmay qolibman. Hali ichiga kirishib ketganimdan. Ochiq aytganda bir qo'shiqlar, aynan mana shunday jonli jarayonlar bir insonga o'zgacha zavq bag'ishlaydi. Bejizga teatrni kinodan ko'rib boshqacha insonga emotsiya beradi deb ta'kidlashmaydi. Albatta bu ongli ravishdan ongsizlikka o'tish deyiladida, o'sha voqeaga olib kira olsangiz tomoshabinni siz bilan ergashib o'sha voqeani ichida katta boshqa bir dunyoga kirib ketgandek bo'ladi. Rahmat. O'zbek kinosidagi eng mashhur filmlardan biri Mening dadam bo'ydoq. Bu filmni hozir eslamasak bo'lmaydi. Undan tashqari Sensiz hayot zerikarli. Bu filmlardagi ishtirokingizni biz kerak bo'lsa hozirgacha eslaymiz. 5000 dollara, 500 dollara, 50000 so'ma. Bu iboralar muxlislar orasida hozirgacha eslanadi va menimcha sizni hozir efir orqali ko'rib aynan o'sha sahnani eslagan bo'lishlar tabiiy. Keling, ijodingizdagi eng muvaffaqiyatli filmlarni bir yodga olsak. Aldangan ayol filmi yaxshi ma'noda e'tirof etishdi. Keyin oqibat ikki filmlari komediya janrlarida endi to'g'ri o'sha sizni ko'ryapmiz deb Alisher Uzoqov rejissyor sifatida taklif qilgan Meni akam bo'ydoq filmi. Bu film muvaffaqiyatli bo'lgandan keyin 2-yili 12-yilda Endi dadam bo'ydoq filmini oldi. Bu film MMTV'de yilning eng yaxshi film nominatsiyasining g'olibi bo'ldi. Va 13-yilda e'tirof mukofotini men oldim. Yilning eng yaxshi kino aktyori nominatsiyasini g'olibi sifatida Parizot filmimiz falsafiy jihatdan Ayub Shahobiddinov filmi bu nafaqat o'zimizda, balki o'sha butun ittifoq davlatlari ichida Grand Prix Moskvada Grand Prix mukofotini oldi. U yerda ham bizning ijroyimiz bor va men faxrlanaman shunaqa bir filmlarda o'ynaganimizda. Endi filmlar ko'p, lekin tomoshabin xalq o'zi sanab o'tadi. Ba'zida payshanbadan payshanbagacha yaxshi chiqibdi filmimiz. Yo bo'lmasa mana siz aytgan film, yo bo'lmasam ora-orasida boshqa filmlarni eslashadi. Bu albatta xursandchilik. Endi spektakllar ham bor. Shu o'zbekcha raqs spektaklida o'ynaganimizda tanqidshunos olimimiz rejissyorimiz O'zbekiston xalq artisti professor ustozimiz Turg'un Azizovga endi Turg'un Azizov sahnalashtirganlar O'zbekcha raqsdagi qahramonni o'ynagan Tolibjon Mo'minovga asar yozilgandek bo'pti. O'zi shundoq tushibdi. O'zi xursand bo'lganman. Yo o'sha Rustam spektaklida Umarjon Ismoilov bir paytlar Shukur Burxonovlar o'ynagan Umarjon Ismoilov asarda u yerda Boy To'rani o'ynayman. Turg'un akam Boy To'ri rolida ustozimiz rahmatli Obid Jalilovni ko'rganday bo'ldim sani ijroyingda deganlarda ham bir quvonganmiz. Ba'zi bir rejissyorlarimiz seriallar yo filmlar olib kelganda sizni tasavvur qilib yozdim shuni yo sizga siz o'ynamasangiz bo'lmaydi deb olib kelganda bu aktyorni baxti deb o'ylayman. Bu o'z-o'zidan bo'lmasa kerak. Qaysidir rolingiz, ijroyingiz yo bo'lmasam o'sha ularni tasavvurdagi sizni xarakteringizni shakllangani, ularga o'shani qalbiga, diliga solgani, demak sizni bu sohada bejiz harakat qilmayotganingiz ozgina bo'lsa-da o'rningiz borligi bu aktyor uchun katta baxt. Yaratganga shukronalar aytaman va bardavom bo'lishni xohlayman. Yaxshi asarlarda nafaqat o'zimizda Ibn Sinolarmi, Yassaviylarnimi, o'sha Bobur Navoiylarnimi shaxslarni butun dunyo chunki dunyoni ro'yxatida UNESCO'da 64 ta buyuk olim bo'lsa, 34 tasi bizning yurtdan. 51% bu katta ko'rsatkich. Ba'zi birlar bitta ikkita o'zini davlat arbobi bilan maqtansa, bizda 34 ta bor. 34-chi bo'lib Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf qo'shildilar. Bu katta bir ko'rsatkich. Bu endi o'sha uchun
muhtaram prezidentimiz aytdilar ki biz bobokalonlarimizni ko'p gapiramiz, nega hozir chiqmayapti? Shuning uchun prezident maktablarini ochganlari ham faoliyat yuritayotgan ham tezroq chiqsin, tezroq ko'rinsin, tezroq dunyoni yoshlarimiz egallasin deganlari ham bu bejiz emas. Shuning uchun ilmga, bilimga, ma'rifatga, ma'naviyatga, madaniyatga kuchli e'tibor berilishi ham shundan deb o'ylayman. Tolib aka juda ham mushohadali inson ekansiz. Javoblaringiz uchun rahmat va hali Farhod akaga ham shunday ta'rif berdim. Filmlardagi va hayotdagi Tolib aka o'rtasida hozir sizda tafovut ko'rmadim. O'sha soddadil inson. Sizni vaqt ajratib, tasvirga olish jarayonlaridan vaqt ajratib ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun rahmat. Hozir sizni oynay jahon orqali ko'rib turgan farg'onalik yurtdoshlarimizga chiroyli tilaklaringiz bo'lsa, shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Ilohim farg'onalik muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz, yurtdoshlarimiz boshinglar omon bo'lsin. Doimo sog'u salomat bo'linglar. Nima niyat qilgan bo'lsanglar, niyatingizga erishib yuringlar. Oilalaringizdan baxt, omad, barakot aramasin. Yurtimiz tinch, osmonimiz doimo musaffo bo'lsin. Albatta, bu sinovli daqiqalar o'tib ketguvchi. Biz qancha sinovlarni boshimizdan o'tkazgan xalqmiz. Xudo xolasa niyatni yaxshi qilib, doimo olg'a qadam bosishga harakat qilaylik. Dunyoda bir kuchli tuyg'u bor, bu ham bo'lsa muhabbat. Bir-birimizga bo'lgan mehrimiz, muhabbatimiz hech qachon tark etmasin. Bobur Bobomurodni bir she'rlari bor: boqqa umr, sahroga bulut, zo'rga himmat, zaifga quvvat, boyga vijdon, qashshoqqa umid, g'am bo'lsa ham menga muhabbat bergin Xudoyim, donoga do'st, nodonga insof, ochga g'ayrat, to'qqa qanoat, dardga shifo, muhtojga panoh, menga esa tag'in muhabbat bergin Xudoyim, badga neklik, yaxshilarga baxt, baxtga qo'nim, kulfatga shavqat, yurganga yo'l, o'tirganga taxt, menga faqat muhabbat bergin Xudoyim. Yaratgandan neni so'rasangiz beradi. Bir-birimizga bo'lgan mehrimiz, muhabbatimiz, yurtimizga bo'lgan mehr muhabbatimiz hech qachon so'nmasin. Sog' bo'linglar, dard g'am ko'rmanglar. Ko'rishguncha sog' bo'linglar. Rahmat sizga. Har doim bizni yaxshi ko'rgan aktyorlarimizdan biri bo'lib qoling. Salomat bo'ling. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, assalom Farg'ona tongi ko'rsatuvi davom etadi. Bizdan uzoqlashmang.